uy qurish uchun yer qidirganligi bitta yangi obyektimizni chiqdi. 10 sotxli yer, fasadimizni mana shunaqasi uzunligiga 50 metr, bunaqasiga bo'lsa 20 metr. Bo'tdi, vremyankasi qurilgan, 2 xonali bo'tdi uy bor, kadastrlari chiqqan, bemalol 1 kunda nomiligi o'tkazib beriladi. Kotlovanlari ko'rayotganingizdek kovlangan. O'zi proyekt bo'yicha 3ta uy solishmoqchi bo'lishgan, lekin olgan odam bemalol o'ziga mo'ljallab qurvosi bo'ladi. Fasadimiz 50 metr. Bu uyimizni Toshkent tumani Gvardeyskiyni o'zi roparasi, ya'ni yo'lni nariki beti shundoq Yunusobodga kiradi. Va yana ko'pchilik biladigan orientir Amerikanskiy gospitalni shundoq yonidagi yangi mahallada. Atrofdagi hamma uylar yangi, bu yerda o'zini alohida elektropodstansiyasi ham bor. Imini mana shu hovlilar uchun qo'yilgan. Bu joyi biz reklama qilib berdik. Reklama asosida fasadi idealni 50 metr bemalol 3ta 4ta hovli chursa bo'ladi. Yangi mahalladan yer qidirganlar uchun zo'r taklifimizni. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Joy egalarini bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot to'g'risida.